Sharosha tumanidagi 10-yurtlar maktabi 25-yil 24-noyabr ijtimoiy fanlar uchun kirish mashg'ulotlarini o'rganish uchun keldik. Nazarbekovni uyg'onib bilan hozir ko'rdik bularga tushuntirdim. O'sha dindan xoli bo'lib uyg'onib Jaloliddin Manguberdi, Ahmad Temur, keyin jadidlarimiz hammasini sun'iy intellekt orqali agar o'qisangiz jonlantirib qo'yganini hozir bularga ko'rsatib tushuntirib berdim. Biz uchun foydali tomonlari juda ham ko'p. Qilaman, o'zim qo'yib beribdi boshqa. Mana qo'yib berdi. O'quvchilarga juda ham tarbiyali ahamiyatga ega. Mana sun'iy intellektni biz uchun katta kompüterda birinchi bilgisini Al-Xorazmiy bobomiz ko'rinishi. Mana bu undan kompüterdan foydalanish kerak, internetdan mana bunday qilib yaxshi tomonini o'zimizga olishni yoshlarga tushuntirib borishimiz kerak. Internetda har xil o'yinlarga kirib qolyapti, hatto juda ham katta qarzga bolalar, ayniqsa yosh bolalar o'rtasida shunaqaga botqoqlikka botib qolmaslik, yaxshi tomonini o'ziga olish internetdan. Mana bu rasmga o'sha aks etganda, misol uchun internetdan foydalanish kimdir butun dunyoga chiqyapti, kimdir mana bu botqoqlik o'sha o'tayotganda har xil anaqa saytlarga keraksiz onasi taqiqlayapti, internetdan foydalanmaysan, boshqa qilmaysan. Kimdir ota-onasi taqiqlay olmayapti. Misol uchun bola ota-onaga o'zini so'zini boshqasini o'tkazyapti-da, mana shu internet bizga har doim u bilan birga yuramiz. Global har doim, lekin uni foydali tomonini o'zimizga olishda har bir darsimizda o'quvchilarga qisqa tushuntiramiz. Ayniqsa biz tarix darsimiz uchun juda ham eng kerakli. Boya Aziza o'z fikrini aytib o'tdi, tarixda nimalardan foydalanishimiz. Misol uchun har darsimizda testdan foydalanaman, mustahkamlash uchun mana kerakli bo'la juda ham javobini bergansa, javobi xato, to'g'risi aytiladi. Keyin har darsimizda hammamiz slayddan foydalanamiz, mavzuga o'tamiz. O'sha